doktor aytingchi man hozir o'n olti yoshdaman olatimni turgan paytida o'n ikki santimetr bu meni qoniqtirmayapti hali o'sadimi deganda balog'atlik davri yigit kishilarda qachon tugaydi o'rta hisobdan ana endi o'n olti yoshdan yigirma besh yoshgacha bo'lgan erkak bolalarda mana bu seyadigan olatni tanasini uzunasi ijtimoiy i̇şte tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor ischanov degan i̇şte doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori howhatsap salom berdik hamma yaxshi turibdimi sizlar bilan yana doktor ischanov erkaklarni o'zlarini alohida jinsiy qiziqtiradigan savollariga javob bermoqchiman shu o'smirlik davriga tegishli bo'lgan yigitlardagi ko'pchilikka tanish vaziyatlar shu ertalablari tursangiz yangidan ugri kecha man bu betta yo'qolgandi buyog'iga chiqdi mo'ylovlar ham sabz ora boshladi kayfiyat bir ko'tariladi bir tushadi ubu joyda qizlarni ko'rsangiz chiroyli qizlarni tabassum qilganini yoki sizga gapirganini eshitsangiz ham chiroyli suratlarni internetda ko'rib qolsangiz ham ishtonni ichidagi kayfiyat ham turib ketaveradi bularni hammasi sizni organizmingiz jinsi yetilayotganidan darak beruvchi belgilar hisoblanadi ovozlar do'rillab chiqa boshlashida yetmagandak movgliga o'xshab tushunarsiz bo'lgan joylarda tuklar paydo bo'lishi bular ham balog'atlik yoshiga kirib kelganingizdan dalolat beradi bular ham o'smirlik jinsiy yetilayotgan davringiz kelganidan dalolat beradi bularni hammasi sizni homilalik paytingizda ona qornidaligidayoq miyada programmalashtirilgan bo'ladida aytaylik embrion davrida homila endi yaralgan paytingizda ma'lum bir haftalari kelmaguncha jinsiy a'zolar shakllanmagan bo'ladi bunga lekin miyadagi kodlar turtki bo'lib miya markazi gipotalamus degan joyda gonodaliberin degan garmonga o'xshash modda ishlab chiqariladi mana shu modda gonodaliberin moddasi gipofiz degan markazga turtki beradi gipofiz degan markaz sizni moyaklaringizga turtki beradi testosteron tanada ishlab chiqariladi va sizda ikkita moyak ishlashni boshlaydi oqibatda sekin shilanka o'sishni boshlaydi olat jinsiy asbob paydo bo'ladi balog'atlik o'smirlik davrini boshlanishi o'rta hisobdan jinsiy yetilishni boshlanishi davri qachon boshlanadi qizlarda bir muncha ertaroq sakkiz to'qqiz hattoki yetti yoshlaridan ikkilamchi jinsiy belgilari chiqishni boshlaydi ular erkaklarga qaraganda oldinroq rivojlanadi endi erkak o'g'il bolalarga keladigan bo'lsak asosan o'n o'n bir yoshlaridan o'rta hisobdan ular jinsiy yetilishni boshlaydi o'n o'n bir yoshdan jinsiy yetilishni boshlagani o'n ikki yoshida yoki o'n uch yoshida agar ertaroq o'zi naslida ertaroq rivojlanish bor bo'ladigan bo'lsa to'qqiz o'n yoshlardan ularni moyaklarida sperma suyuqligi ishlab chiqariladi bu normal holat hisoblanadi demak to o'n ikki o'n uch yoshgacha erkakni birinchi erkaklik ikkilamchi jinsiy belgilari rivojlanib yuzaga chiqadi ovozingiz o'zgarishi qaddi qomatingiz rostlanib ketishi bo'y cho'zib ketishingiz qo'ltiq qo'l osti qo'ltiq sohalarida ishtonni ichida tuklar paydo bo'lishi holatni bir necha barobar razmeri hajmi kattalashishi boshlanishi bular ham sizni jinsiy yetilayotganingizdan darak beruvchi belgilar hisoblanadi jinsiy rivojlanish davri balog'atlik davri yigit kishilarda qachon tugaydi o'rta hisobdan 16-17 yoshlarida endi bular balog'atlik yoshini tugatadi jinsi mutlaqo erkaklik tomonga shakllanib bo'lgan degan ma'no kelib chiqadi bu degani endi siz yosh yigit bolakay emas erkak yigit bo'ldingiz sizdan endi nasl qoladi siz o'n yetti yoshdasiz sizda batamom to'liq o'zizdan farzand bo'ladigan darajada sperma suyuqligi ishlab chiqarilib beriladi asosiy erkaklarni yigitlarni jinsiy yetishtirishiga sabab bo'ladigan bu uni moyaklari chunki moyaklarda erkaklik garmonini katta qismi ishlab chiqariladi bu degani boshlang'ich mana shu o'g'il farzandlar olti yoshigacha deyarli moyaklari hajm jihatdan kattalashmaydi lekin olti yoshidan to balog'atlik yoshigacha sezilarli darajada moyaklar hajmi kattalashishni boshlaydi bular balog'atlik yoshiga kelib o'zidan testosteron garmonini ko'p barobar ishlab chiqarishni boshlaydi aytaylik uch yoshida o'rta hisobdan o'g'il bolalarni moyaklarini uzunasi ikki ikki yarim santimetrga teng bo'lishi norma hisoblanadi sakkiz o'n o'n bir yoshli yigit bolalarda moyaklarini bir donasini uzunasi hajmi uchu ikki uch yarim santimetrdan kam bo'lmasa normal hisoblanadi mana o'n yoshidan o'tdi uch santimetrdan kattalashgan moyaklar endi mana shu tanani erkaklik tomon rivojlantirishga yetadigan erkaklik garmoni ishlab berishga qodir moyak tanasi hajmi hisoblanadi ko'pgina videolarimizda aytib berganman moyakni asosiy ikkita vazifasi bor erkakni urug' sperma hujayralarini spermatozoidlarni yaratib berish ikkinchisi nima ikkinchisi erkaklik testosteron garmonini yaratib qonga berish erkaklik testosteron garmoni haqida ham bafurja video lavhalarimiz kanalimizda bor ko'rib olishingiz mumkin erkakni o'g'il bolani erkak qiladigan jismoniy erkak qilib shakllantiradigan bu testosteron garmoni u garmonni ko'pgina ishlab beradigan esa moyaklar shuning uchun ham moyaklarni hajmi jihatiga ota onalar katta e'tibor qaratish kerak uch yoshli farzandni moyaki ikki yarim santimetrdan kam bo'lmasa xavotirga o'rin yo'q to'rt yoshdan o'n yoshgacha bo'lgan o'g'il bolalarni moyaklari uch santimetrdan kichik bo'lmasa bu ham normal hisoblanadi o'n yoshdan o'n olti yoshgacha bo'lgan yigitlarda o'rta hisobdan moyagini uzunasi uch yarim to'rt santimetr bo'lsa normal hisoblanadi ana endi o'n olti yoshdan yigirma besh yoshgacha bo'lgan erkak bolalarda moyaklarni o'rta hajmi to'rt santimetrdan kam bo'lmasligi va o'rta hisobdan to'rt yarim santimetrga teng bo'lsa bu normal holat hisoblanadi endi shu o'rinda ko'pgina ota onalarni vahimaga bosadigan bitta holat bolalarini ko'pincha cho'choqchalarini shlankani o'ziga e'tibor beradi o'n yoshigacha o'g'il bolalaringizni mana bu seyadigan olatni tanasini uzunasi ahamiyatga ega bo'lmaydi muhimi bu yoshgacha shlankani tagida turadigan ikkita moyaklari oldiniga bedana tuxumidek bo'ladigan bo'lsa ular sekin kattalashib kabutar tuxumidek bo'lishi kerak muhimi o'n yoshigacha bolalarizni moyaklari katta bo'ladigan bo'lsa keyin o'n ikki yoshdan shlankani o'sishi boshlanadi shlankani o'sib katta bo'lishiga turtki bo'ladigan va ularni hajmini kattaytiradigan bu moyaklar oldiniga moyaklar rivojlanib bo'ladi ana undan keyin bola o'n ikki yoshidan keyin yigitlarni olati sezilarli darajada kattalashishni boshlaydi shu sababdan ham ota onalar bolalaringizni cho'choqchalari o'smayapti deb turli xil garmonal dorilarni berishga hali o'n yoshigacha erta ungacha xulosa chiqarish bu aqlsizni ishi bo'ladi va yana shu o'rinda bitta narsani eslatib o'tishim kerak o'g'il bolalarni shlankasi asbobini ishlashi ya'ni turishi yoshligidan chaqaloqlik davridan bo'lishi kerak aslida normada ona qornidaligida avtomatizm tarzda organizm ishlatib ko'rib bolani miltig'i turishini boshlaydi lekin chaqaloq dunyoga kelgandan keyin birinchi oyni o'zidayoq ozgina cho'chog'ini ushlagan paytingizda turishi bu sizni chaqalog'ingizni organizmi normal rivojlanib kelayotganidan darak beradi keyingi o'rinda mana bu yerda bitta savol so kelgan doktor aytingchi man hozir o'n olti yoshdaman olatimni turgan paytida o'n ikki santimetr bu mani qoniqtirmayapti hali o'sadimi deganda birinchi navbatda tibbiy nuqtai nazar bilan aytadigan bo'lsak eng kechikib olatdi o'sib kelib uzunasiga to'xtash davri o'n to'qqiz yosh hisoblanadi lekin bunga ta'sir ko'rsatadigan har qanday bevosita bilvosita omillar bor naslz bunga misol keltirib aytishim mumkinki agar siz xitoylik bo'ladigan bo'lsangiz xitoyliklarni naslida ma'lum bir darajada holatni kattaligi aytaylik o'n ikki santimetr normaln hisoblanadi bularni genida shunaqa yozilgan irsida naslida barchasini deyarli yoki bo'lmasam afro tanli qoratalli. qora tanlini jinsiy holati u ham nasliga bog'liq kamida yigirma santimetr bo'lmasa yotib uxlaolmaydi ular shunday ekan nasl xitoynikiday bo'ladigan bo'lsa qora tanlinikiday holatda orzu qilib o'tirishni hojati yo'q to'g'rimi shunday ekan sizni ham naslingiz dadangizni bo'yi bast qanaqa keyingi ikkinchi ta'sir qiladigan omili bu sizni o'zingizni o'zingiz jinsiy qoniqtirib yubormasangiz uyga uyga beshga birni boshlab yuboradigan bo'lsangiz moyaklar sizni erkaklik shlangkangizni o'sishdan to'xtatib endi sperma suyuqligini ishlab berishga asosiy kuchini qaratadida to'xta bo'ldi bu уже jinsiy aloqada bo'lib yuribdi deb sizni tanangiz tushunadi buni aslida siz o'zingizni qo'lingiz bilan dish dish qilib yotganedingizku ugu ug qilib mana shuni organizm siz ayol bilan jinsiy aloqani qilib boshladi endi bu o'zidan nasl qoldirmoqchi shlankani kattalashtirish не bunga sperma ishlab chiqarib beramiz deydida mana shu tarafini yopib qo'yadi holatiz shu bo'yicha shu joyda o'smasdan qolishi mumkin lekin siz jinsiy aloqada ayollar bilan bo'lib yurgan paytinizda uylanasiz ayolingiz bilan muntazam ravishda chiroyli mazza qilib jinsiy aloqa qilishni boshlasangiz organizmda maxsus garmonlar yanada ko'proq ishlab chiqarilib beradi va har safar qinga kirib chiqqanida holat maxsus vitaminlar bilan maxsus oziqalar bilan ta'minlanadi va yil davomida umr davomida endi u hajm jihatdan uzunasiga emas eniga va doirasiga kattalashishni boshlaydi shundoq ekan olatni oxirgi o'sish nuqtasi o'n to'qqiz yoshgacha lekin siz o'n yetti o'n olti yosh bo'lib vigu vigu, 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 vigu beshga birni boshlab yuborgan bo'lsangiz unda to'xtab qolishi mumkin shu joyida o'n birmi o'n bir bo'lib qolishi mumkinda asosan moyaklaringizni ichida urug' ko'payishni boshlashi mumkin bundan tashqari siz o'sishdan ham bo'y cho'zishdan ham to'xtashingiz mumkin shular agar bo'lmaydigan bo'lsa siz o'qishga borib o'qishdan kelib faqat sms yozishib turadigan bo'lsangiz kino ko'rib o'zigizni o'zingiz qoniqtirmaydigan bo'lsangiz organizmingiz o'z vaqtida kerakli hajmga yetib boradi ana undan keyin dadangizni kovushini ichiga sabzini solib qo'yib bemalol normalный hajmdagi holat bilan uylanib kelin bilan baxtli hayot kechirsangiz bo'ladi sizni ko'pchiligingizni yana olatne katta qilish usullari degan mavzular qiziqtiradi kanalimizda shunaqa mavzular bor ularni ham bafurja ko'rsangiz bo'ladi butun internet ijtimoiy tarmoqlarda reklama qilinib turgan olatni kattalashtirishga qaratilgan mahsulotlarga haqiqatlar aytib bergan ma'lumotlarimiz bor bundan tashqari ma'lum bir ko'rsatma bo'lgan o'g'il bolalarni holatini kattalashtirish uchun uy üç sharoitida uskuna pompa yasashga ham ma'lumot berganman shunday ekan bugungi lavhani tomosha qilib turgan asosiy ota onalar va yigitlarni savollariga javob berdim degan umiddaman qanday savollarga javob berdik olat qachon o'sishni boshlaydi olat o'sishiga to'sqinlik qiladigan nima omillari bor olat qachon o'sishdan os os to'xtaydi moyaklarni hajmi qanday ahamiyatga ega umuman eng asosiy o'g'il bolalarni erkaklik rivojlanishiga qaratilgan ancha savollaringizga bugun javob berildi sizlar bilan doktor ischanov xayr omon bo'ling